Ertaga o'quv markazidan bowlingni boshlaymiz. Mana bugun target o'quvchilari barchasi yig'ilishgan va bugungi o'yinda kubokni tashkillashtirgan, bugun bowlingni yuqori natija qo'lga kiritgan qaysidir jamoaga bugun shunday kuboklar berilishi kutilmoqda. Target Education bu boshlanish xolos. Bu Target Education o'quv markazining o'quvchilari, menejerlari bugungi dam olish kunida bowlingda, joy bowling. Dam olish kuni qanday o'tyapti? Thank you.